Assalomu alaykum, kimyo akademiyasiga xush kelibsizlar. Bugungi darsimizda molekula, kimyoviy formula va molekulyar massa haqida gaplashamiz. O'tgan darslarimizda atomlar haqida gaplashgandik, bugun esa ulardan ozgina murakkabroq bo'lgan molekulalar haqida, demak, gap yuritamiz. Atomlar o'zaro bir-biri bilan birikkanda, masalan aytaylik, vodorod atomi bilan xlor atomini biriktirsam, vodorod xlorid molekulasi hosil bo'ladi. Vodorod xlorid molekulasi, demак, bu molekula bo'lgani uchun atomlardan murakkabroq bo'ladi va bu moddalarni, vodorod va xlor moddasini ga o'xshamagan xossalarni namoyon qiladi. Demак, hozir bu yerda vodorod atomi bilan xlor atomini birikishini yozdim. Aslida esa vodorod molekulasi ko'rinishida uchraydi tabiatda, ya'ni vodorodni o'zi ham molekula ko'rinishida uchraydi. Biz vodorodni hozir atomlardan vodorod molekulasini hosil qilib olishimiz kerak edi o'zi asli birinchi. Mana bu yerda vodorod atomi vodorod molekulasini hosil qiladi. Ya'ni vodorodni o'zi ham molekula hisoblanadi, tabiatda uchraydigan, demak, vodorod atomlar ko'rinishida uchramaydi, chunki atomlar juda ham aktiv zarrachalar hisoblanadi va tezda birikib molekulalarga aylanadi. Molekulalar atomlardan ko'ra barqaror moddalar hisoblanadi. Har qanaqa moddani sifat va miqdor tarkibi mavjud bo'ladi. Masalan, aytaylik, vodorod xlorid molekulasi vodorod va xlor atomlaridan iborat. Bu uni sifat tarkibi. Har bir molekula qanaqa atomlardan tarkib topgani, bu shu molekulani sifat tarkibi hisoblanadi. A miqdor tarkibi esa shu molekulaga qancha gram vodorod kiradi, qancha gram xlor kiradi. Bu, ya'ni miqdorini ko'rsatadi. Molekula tarkibidagi atomlarni massasini yoki miqdorini ko'rsatib beradi. Bu miqdor tarkibi hisoblanadi. Atomlarni sifat va molekulalarni sifat va miqdor tarkibini bilishimiz uchun bizga kimyoviy formula yordam beradi. Demak, biz molekulalarni kimyoviy formulalar bilan ifodalaymiz. Masalan, mana bu yerda yozgan vodorod xlorid molekulasi ham kimyoviy formula bilan ifodalangan. Ya'ni bu H xlor. Kimyoviy belgilar davriy sistemada har bitta elementda kimyoviy belgisi bor. Mana shu kimyoviy belgilar va indekslardan foydalanib kimyoviy formulalar keltirib chiqaramiz. Masalan, suvni sifat tarkibini bilamiz. Vodorod va kislorod atomlaridan iborat. Miqdor tarkibini ham bilamiz. Bitta suv molekulasiga 2 vodorod kiradi va 1 kislorod kiradi. Mana shu sifat va miqdor tarkibidan foydalangan holatda suv molekulasini keltirib chiqaramiz. Demak, suv molekulasi bu H2, ya'ni 2 vodorodimiz bor bitta molekulada va 1 kislorod bor. H2O. Bu suvning kimyoviy formulasi bo'ldi. Ya'ni biz kimyoviy formuladan foydalanib, sifat va miqdor tarkibini bilib olishimiz mumkin yoki sifat va miqdor tarkibini bilgan holda kimyoviy formulani keltirib chiqarishimiz mumkin bo'ladi. Demak, bu suv. Masalan, sulfat kislota H2 oltingugurt O4 yoki H2SO4 deyishimiz mumkin. Bu yerda ko'rib turibmizki, sulfat kislota molekulasida bitta molekulasida 2 vodorod bor, 1 oltingugurt bor va 4 kisloroddan iborat. Sulfat kislota. Endi kimyoviy formula haqida gaplashib oldik. Molekula o'zi nima degan savol tug'ilishi mumkin. Molekula bu moddaning xossasini o'zida saqlovchi eng kichkina zarracha. Agar biz biron bir moddani kichkina bo'laklarga bo'lib ketadigan bo'lsak, eng kichkina qismi moddani kimyoviy xossasiga javob beradigan qismi bu molekula bo'ladi. Ya'ni kim agar undan ichkariga kiradigan bo'lsak, molekulani bo'laklarga bo'ladigan bo'lsak, endi u atomlarga ajralib ketadi va atomlarga ajralib ketgandan keyin unda moddani kimyoviy xossasi saqlanib qolmaydi. Masalan, H xlorni 2 ajratsam, vodorod va xlorga ajratsam, ular boshqa-boshqa atomlar bo'ldi. Endi vodorod atomi, xlor atomi alohida ko'rinishda bo'lgan paytda H xlorni kimyoviy xossasini namoyon qilmaydi. H xlor bo'lgan paytda, ya'ni eng kichkina molekula, bitta H xlor molekulasi H xlorni kimyoviy xossalarga javob beradi. Kimyoviy va fizik xossalar haqida biz o'tgan darslarimizda gaplashib o'tganmiz. Agar siz o'tgan darslarimizni ko'rmagan bo'lsangiz, mana bu yerda tepada manzilini qoldiraman videoni, bemalol o'tib tomosha qilishingiz mumkin bo'ladi. Xo'p, demak, yozib olamiz unda molekula. Molekula kimyoviy xossaga ega deb yozdim. Ya'ni kim kimyoviy moddani kimyoviy xossasini o'zida saqlovchi eng kichkina zarracha bu molekula bo'ladi. Endi molekulani atomlardan farqi haqida gaplashadigan bo'lsak, masalan, odam qonida
temir bor deb aytadi. Bu yerda temirning atomi bormi, temirning molekulasi bormi degan savol tug'ilishi mumkin. Odam qoni tarkibida temirning atomi bor, ya'ni odam qoni tarkibida gemoglobin molekulasi bor va gemoglobin molekulasi tarkibiga temir atomlari kiradi. Xuddiki vodorod xlorid molekulasi tarkibiga vodorod va xlor atomlari kirgandek, yoki bo'lmasa sulfat kislota molekulasi tarkibiga vodorod, kislorod va oltingurt atomlari kirgandek, gemoglobin molekulasi tarkibiga ham temir atomi kiradi. Ya'ni u yerda temir molekulasi yo'q, temir moddasi yo'q. Agar temir moddasi bo'lganida, temirni xossalarini namoyon qilish kerak edi qonimiz. Ya'ni magnitga tortilishi kerak edi yoki temirni boshqa kimyoviy xossalarini namoyon qilish kerak, zanglashishi kerak edi masalan. Mana shu xossalar u yerda yo'q, chunki u yerda gemoglobin molekulasi bor va u yerda gemoglobinning kimyoviy xossalari bor. Mana shu jihatdan biz atom va molekulani farqlaymiz. Kimyoviy formulalardan foydalangan holatda biz molekulalarning massasini keltirib chiqarishimiz mumkin. O'tgan darsimizda biz demak, nisbiy massa haqida gaplashib o'tgan edik. Bugun nisbiy molekulyar massa haqida gaplashamiz. Masalan, suv H2O formulasiga ega. Vodorodning nisbiy massasi 1. Suv tarkibida 2 vodorodimiz bor. 2ga ko'paytiraman va bunga 16 kislorodni massasini 1ga ko'paytirib o'tirishim shart emas. Bitta kislorod bor, demak bu yerda suvning massasi, nisbiy massasi 18 bo'ladi. Ya'ni suvni bitta molekulasini haqiqiy massasi massa atom birligidan 18 martaga katta degani bu. Ushbu yo'l bilan xohlagan boshqa molekulalarni nisbiy massalarini topib olishimiz mumkin. Masalan, sulfat kislotani nisbiy molekulyar massa MR bilan belgilanadi, ya'ni M molekula degani, R esa relative degani, nisbiy degani inglizchadan. Demak, bu teng bo'ladi sulfat kislota uchun 2 vodorod nisbiy massasi 1, oltingugurt 32, kislorod 16 ko'paytirilgan 4. Bu yerdan kelib chiqadi 98. Sulfat kislotaning nisbiy massasi 98 ga teng ekan. Endi sifat va miqdor tarkibi haqida aytib o'tdim, ya'ni kim moddalarni tarkibida qanday atomlar uchrashi bu sifat tarkibi deyiladi. Masalan, sulfat kislota molekulasi tarkibida vodorod bor, oltingurt bor, kislorod bor. Bu uni sifat tarkibi. 2 vodorod bor, 1 oltingurt bor, 4 kislorod bor desam, bu uni miqdor tarkibi bo'ladi. Ya'ni sonlarini aytayapman, nechtadan borligini. Proust tarkibni doimiylik qonunini shunda aytadi. Tarkibni doimiylik qonunini ham aytib o'tib ketaman ushbu mavzumizga tegishli. Demak, kimyoning asosiy qonunlaridan biri hisoblanadi tarkibni doimiylik qonuni. Unda aytilishicha, har qanday modda, demak, o'zgarmas sifat va miqdor tarkibga ega olinish usulidan qat'iy nazar deb aytadi. Har qanday modda qay usulda olinishidan qat'iy nazar o'zgarmas sifat va miqdor tarkibga ega. Masalan, suvni qaysi usul bilan, qaysi reaksiya bilan, qayerdan olishidan qat'iy nazar, unda har doim 2 vodorodga 1 kislorod to'g'ri keladi va suv molekulasi tarkibida kislorod va vodorod bo'ladi. Degani, sifat tarkibi kislorod va vodorod bo'lishi, miqdor tarkibi esa 2 atom kislorodga 1 atom vodorod to'g'ri kelishi bo'ladi. Demak, tabiatda barcha moddalar ushbu qonunga bo'ysunmaydi. Tarkibi o'zgaruvchan bo'lgan moddalar ham bor. Ya'ni daltonidlar va bertalidlarga ajratiladi moddalar, tarkibi o'zgaruvchan va o'zgarmas bo'lgan moddalarga. Demak, buni akademik Kurnakov tomonidan taklif qilingan daltonidlar va bertalidlarga moddalarni ajratish. Tarkibi o'zgaruvchan bo'lgan moddalarga, masalan, misol qilib yozish mumkin uran oksidini. Uran oksidi tarkibida uran va kislorodni nisbati har xil bo'lishi mumkin. Qay usulda olinishiga qarab bu o'zgaradi. Yoki yana tarkibi o'zgaruvchan bo'lgan moddalarga misol qilish mumkin. Polimer, masalan, polietilen C2H4dan N-ta. Bu yerda qanday sharoitda polietilenni hosil bo'lishiga qarab N farq qiladi va polietilenni tarkibi ham har xil bo'ladi. Qanday sharoitda hosil qilishiga qarab molekulaning tarkibi har xil bo'ladi. Demak, polimerlar, metal oksidlari va nomolekulyar moddalar deb umumiy qilib aytishimiz mumkin. Nomolekulyar moddalar, demak, tarkibi o'zgaruvchan bo'ladi. Molekulyar moddalar esa tarkibi o'zgarmas bo'ladi. Molekulyar moddalarga misol qilib, demak, yotishi mumkin suv, karbonat angidrid, sulfat kislota, benzol va boshqa va hokazo ko'plab moddalarni misol qilib yozish mumkin bo'ladi. Molekulyar moddalar tarkibi o'zgarmas bo'ladi, nomolekulyar moddalar esa tarkibi o'zgaruvchan bo'ladi. Endi esa moddalar tarkibidagi elementlarning massa ulushlari haqida gaplashamiz. Masalan, suv molekulasining massasini yozdik, 18 ekan nisbiy massasi. Buni tarkibida vodorod 2, kislorod 16.
Demak 18 ni qancha qismini vodorod tashkil qiladi, qancha massa qismini kislorod tashkil qiladi, bu massa ulush deb aytiladi. Masalan, kislorodning massa ulushini topmoqchi bo'lsam, massa ulushini mana bu harf bilan belgilaymiz. Kislorodning massa ulushini topmoqchi bo'lsam, suv tarkibidagi, masalan, kislorodning massa ulushi. Bu yerda teng bo'ladi, kislorodning massasi 16, suvning umumiy massasi demak 18 ga. Aytaylik A N B M деген модда, формула. Айталик, бу бинар биркма бўлмаслиги мумкин, ҳар хил, 3 хил ёки 4 хил атомлардан иборат бўлган бўлиши ҳам мумкин. Бинар биркма кўринишида, демак, ёзяпман формуланы. Бу ерда нимага тенг бўлади? Масса улуш. Демак, масса улуш A тенг бўлади, демак, A ни нисбий массаси кўпайтирилган, демак, A ни нисбий массаси кўпайтирилган N бўлинган, демак, нисбий масса A N B m. Ya'ni mana shu moddani nisbiy massasini, mana shu moddani nisbiy massasini mahrajda bo'ladi, bo'lish bo'ladi. A yuqorida esa qaysi tarkibidagi modda tarkibidagi qaysi atomni massa ulushi topilayotgan bo'lsa, o'sha yuqoriga qo'yiladi, tepaga qo'yiladi va bundan massa ulush kelib chiqadi. Masalan, kislorodning massa ulushi bu yerdan kelib chiqadi, vodorodning massa ulushini topish uchun esa bu yerga 2 qo'yish kerak va 18 ga bo'lish kerak bo'ladi. O'ylaymanki, bugungi darsimiz sizlarga tushunarli va foydali bo'ldi. Agarda sizlarga mana shu tipdagi videolar yoqayotgan bo'lsa, videoga like bosinglar, kommentariyada yozib qoldiringlar o'zlaringizning fikrlaringizni va biz shunga qarab yana keyinchalik bunaqa darslarni ko'paytiramiz. Keyingi darsda ko'rishguncha, sog' salomat bo'linglar.